Дастурумызны бүгін болып өткен тадбырдан тайорланген лавха билан башлаймыз. Бундан бір нече саат аввал Навой шахрыдагы Яшлар маркезіде сенатор ва яшлар учрашуу болып өтті. Пандемия шароитыда яшларыны қолап куватлашке қаратылген маскур учрашуда мухбурумыз хам штурок етті. Дастлабки лавхамыз тадбырдан тайорланген. O'zbekiston yoshlar ittifoqi Navoiy viloyati kengashi raisi senator Jamshid Xo'jayev boshchiligida tashkil etilgan onlayn uchrashuvda 60 dan ortiq viloyatimiz yoshlari ishtirok etishdi. Bunda asosiy masala yoshlarning bandligiga qaratildi. Bundan tashqari yosh kadrlarga karantin davrida qaratilayotgan e'tibor qay darajada ekanligi haqida ma'lumot berildi. Ishtirokchilar tomonidan pandemiya davrida ishsizlikni bartaraf etish masalasiga oid savollar yo'llandi. Bir qancha yoshlar tomonidan tadbirkor bo'lish niyati ham bildirildi. Mamlakatimizda iyun oyida yoshlar oyligi ketyapti. 30-iyun yoshlar kuni munosabati bilan joylarda hududlarimizda ko'plab loyihalar, tadbirlar o'tkazilyapti. Eng asosiy maqsadimiz mana shu pandemiya sharoitida ham, pandemiya davrida ham yoshlarimizni vaqtini mazmunli o'tkazish. Yoshlarimiz bilan qariyb 1,5-2 soat davomida biz onlayn muloqot qilib, ular tomonidan kelib tushgan ko'plab savol va takliflariga bevosita javob berishga harakat qildik. Men o'ylayman, mana shu bugungi o'tkazilgan muloqot yoshlarimizga qandaydir bir motivatsiya berib, ularga bizani bosib o'tgan hayot yo'limiz, muvaffaqiyatga erishganligimiz, hayotdagi qiyinchiliklar qanchalik mana shu kasb sohasida bo'ladimi yoki hayotiy tajribadan kelib chiqib, o'zimizni takliflarimiz, tashabbuslarimizni ularga berdik. Savollariga batafsil javob berishga harakat qildik. Yoshlarimiz tomonidan yaxshi-yaxshi takliflar ham kelib tushdi. Mana shu pandemiya sharoitida ko'proq ular bilan muloqot qilishda nimalarga e'tibor qaratish kerakligini biz o'zimizni oldimizga maqsad qildik. Kelgusida ham 2-3 ta mana shunaqa onlayn uchrashuvlarni o'tkazishni o'z oldimizga maqsad qilganmiz. Muloqot chog'ida senator tumanda istiqomat qiluvchi yoshlarga alohida murojaat qilib, bo'shagan g'alla yerlardan takroriy ekin uchun yoshlarga 50 sotiqdan yer ajratilayotganligi, bundan unumli foydalanish lozimligini alohida ta'kidladi. Shuningdek, kirish imtihonlari haqidagi bir nechta savollar o'rtaga tashlandi. Aytish joiz, Yoshlar ittifoqi Navoiy viloyati kengashi tomonidan tashkil qilingan Mehribon yurak jamg'armasi tomonidan bugungi kunda 10 dan ortiq bolalarga turli xastalik taliklardan davolanishlari uchun yordam berilmoqda. Bunday savob amallar bugungi sinovli kunlarda yoshlarni bee'tibor qoldirmagani onlayn uchrashuvda yaqqol namoyon bo'ldi.